assalomu alaykum barchaga sizlar bilan aymedim inshaalloh bugun sizlar bilan surunkali gastritlar differensial diagnostikasi haqida gaplashamiz surunkali gastritlar differensiatsiyasi bir muncha murakkab differensiatsiya hisoblanadi shuning uchun dastlab youtubedagi surunkali gastritlar haqidagi videomizni batafsil ko'rib o'rganib olishingiz tavsiya etiladi videoni tomosha qilishdan oldin bizni telegram hamda youtube kanallarimizga obuna bo'ling bu bilan esa bizni arzimagan xizmatimizga demak yordam qilgan bo'lasiz hamda videoni ko'rib bo'lganingizdan keyin manfaat olgan bo'sgiz albatta komentariyada o'z izohlaringizni qoldiring bismillah boshladik o'tgan darsimizda sizlar bilan biz surunkali gastritlarni to'rtta katta formaga bo'lib oldik bular esa demak a tip surunkali a tip surunkali b tip surunkali s tip hamda surunkali avb ya'ni multifokal pangastritlarga bo'lib oldik bularni patogenezini ham o'sha videoda batafsil tushuntirganmiz endi qisqachagina takrorlaydigan bo'lsak birinchi navbatda e, kelinglar sizlar bilan biz demak etiologik omillardan boshlaymiz demak etiologik omillarni farqlaridan kelib chiqishidan qanday farq qiladi surunkali a tip demak bu autoimmon tip hisoblanadi autoimmun tip hisoblanadi bu joyda uh, hash atefazalar uh, hujayra oqsilar parital hujayralarda qanday antigen bo'lib qolishini demak biz darslarimizda batafsil gaplashganmiz keyingisi demak hash piloriga bog'liq bo'lgan piloriga ya. bog'liq uh, bo'lgan ya'ni keltirib chiqaruvchi omil demak mana shu bakteriyalar hisoblanadi keyingisi demak uh, bu joyda uh, s tip s tipda de demak kimyoviy moddalar hisobi kimyoviy moddalarda demak refluks bo'lishi hisobiga bu esa aralash forma aralash forma bunda uh, a turdan keyin paydo bo'lishi mumkin yoki o'sha hashga bog'liq bo'lgan bakteriyani kelgusida rivojlanishi hisobiga aralash formasi kelib chiqishi mumkin ana endi do'stlar bular alohida har biriga bog'liq bo'lgan belgilari lekin like, man sizlarga bitta narsani aytib o'tishim kerak praktikada sizni eng oson ya'ni tushunishingiz uchun oson bo'ladigan jihati nima bu e, mana shu to'rttala gastrit umuman olganda har qanday demak surunkali gastritlarni kelib chiqishi uchun ya'ni muhim bir omil bo'lishi kerak mana shu omillar bir biri bilan juda o'xshash demak man sizlarga aytyapman mana bu patogenezdan bir biridan farq qilsada lekin ma'lum bir sabablar barcha gastritlarni kelib chiqish uchun xavf omil bo'la oladi demak umumiy hammasiga yozamiz bular qaysilar bular demak alimentar omillar alimentar omillar barchasiga to'g'ri keladi demak dietani buzilishi hamma hammasi barchasiga to'g'ri keladi мл bu joyda e, dietani dietani buzilishi dietani buzilishi kasallikni nimasiga demak qozishiga sabab bo'ladi demak remissiyadan e, qozishiga sabab bo'ladi undan tashqari do'stlar nosteroid yallig'lanishga qarshi bo'lgan dorilar yoki guliko turli xil kasalliklar hisobiga mana shu dorilarni palapartish qabul qilish hisobiga ham kasallik kelib chiqishi mumkin undan tashqari do'stlar ruhiy holat demak ruhiy emotsional holat ya'ni e, demak o'sha psixologiyasi demak nostabil bo'lgan insonlarda ham bu kasalliklarni xavfi oshadi chunki bunda sekretsiya va motorika birinchi darsda fiziologiyasida gaplashganmiz o'sha bosqichlardan qaysi biridar buziladi natijada surunkali gastritlar yoki boshqa turdagi holatlar paydo bo'lishi mumkin ana endi do'stlar undan tashqari uh, xavf omili bo'lib bemorni yoshi ya'ni yoshi kattaligi ko'pincha demak qirq uh, yoshdan kechasi qirq yoshdan katta bo'lgan bemorlarda ya'ni haqiqiy belgilar paydo bo'lishi mumkin lekin bundan yoshda ham uchrashi mumkin albatta bu narsa nisbiy do'stlar nisbiy bu yosh undan tashqari do'stlar Ə, yana bir muhim omillardan biri demak zararli odatlar ayniqsa alkogol nima deydigan bo'lsak chunki to'qson foiz holatlarda alkogol demak oshqozonda so'riladi tabiiyki bu joyda demak gastrit yoki boshqa turdagi yazvalarni ya'ni yara kasalliklarini paydo qilishi mumkin ekan mana do'stlar man sizlarga aytmoqchi bo'lgan narsa demak har qanday gastrit turida demak alimentar omillar ovqatlanishni buzilishi dietani buzilishi buni ichiga hamma yoq kirib ketadi vaqtida ovqatlanmaslik bo'kib bu ovqatlanish yoki o'sha pala partish ovqatlanish va hokazo hokazokazo xamirli ovqatni ko'p yeyish achchiq narsalar ko'p yeyish demak qovurgan narsalar ko'p yeyish sho'r narsalar ko'p yeyish alkogol ichish dorilardan pala partish qo'llash va ruhiy emotsional holatni nostabilligi noturg'unligi ham demak barcha gastritlar uchun xavf omili bo'lar ekan demak bir so'z bilan aytganda etiologiyasida deyarli farqni ko'rmayapmiz yana bir narsa inobatga olishimiz kerak mana shu hashiloi bakteriyalari esa ayniqsa shu giperatsi turdagi gastritlarni barchasida uchrashi mumkin hozir bunga batafsil to'xtalamiz ana endi do'stlar sizlar bilan biz bitta bitta eng muhim e, klinik belgilardan demak bu kasallikni o'rganishni boshlaymiz demak birinchisi bu og'riq belgisi og'riq belgisi qanday farq qiladi do'stlar man sizlarga oson awesome formula beraman e'tibor bilan qarab turasizlar demak qanday gastrit turi bo'lishidan qat'iy nazar hammasida og'riq lokalizatsiyasi bir xil juda oson ekanmi ya'ni bir xil hammasia shuning uchun yozyapman demak hammasida og'riq lokalizatsiyasi bir xil epigastral sohada demak epigastral sohada hammasida shunaqa do'stlar a bo'ladimi b s b qizig'i yo'q hammasida epigastral sohada og'riq bo'ladi undan tashqari erradiatsiya iru... iradiatsiya beradimi desa yo'q irradiatsiya yo'q birortasida demak irradiatsion holatlar yo'q undan tashqari hammasida og'riq ya'ni uh, belgilarni xarakteri o'xshash bo'ladi simirlovchi bo'lishi mumkin simirlovchi bo'lishi mumkin yoki sanchuvchi sanchuvchi um, buruvchi og'riqlar buruvchi og'riqlar hattoki um, ba'zi holatlarda demak bemor majburiy holatga ham uh, tushib qolishi mumkin demak og'riqni zo'rayganlikda ya'ni majburiy holat egallab olsa bosim kamayadi qorinda natijada og'riq bir muncha kamayadi davom etamiz qarang hammasi bir biri bilan o'xshash spazmolitikdan keyin og'riq qoladi hammasi demak spazmolitik spazmolitik hamda og'riq demak minus qo'yyapman demak spazmolitikdan keyin nima bo'lar ekan og'riq qolar ekan do'stlar Xo'p, endi savol tug'iladi bu hamma og'riqlar bir xil ekan ma'lum bir o'ziga xos bo'lgan jihatlari bormi ya'ni alohida paydo bo'lish deydigan bo'lsak demak bor lekin kam bu joyda savol tug'iladi og'riq nimadan keyin paydo bo'ladi deydigan bo'lsak bu ham bir xilda do'stlar qaranglar dietani dietani buzilishi ya'ni alementar omillar hisobiga ovqatlanishn ratsionni buzilishi hisobiga demak hammasida mana shunday holat buzilar ekan demak yog'li ovqat qovurilgan achchiq yeb qo'ygan bo'lishi mumkin natijada dietani buzilishi hisobiga ovqatlarni mexanik ta'sir hisobiga oshqozonda demak og'irlik hissi demak hammasida davom etamiz qaranglar juda yam o'xshashda og'irlik og'irlik hissi sohada qorinda og'irlik hissi hammasida bo'ladi ko'ryapsizmi bir biriga juda juda o'xshash ekan ana endi do'stlar og'riqni soati og'riq soati og'riq soati bir biridan birmuncha farqlanishi mumkin og'riq soati va uni davomiyligi bir biridan farqlanishi mumkin lekin biz aniq soatlar olmaymiz ya'ni a da bir soat bda bir yarim soat og'riq bo'ladi degan tushuncha yo'q chunki bu raqamlar nisbiy man en sizlarga eng oson tushuntiradigan bo'lsam bularni kuchiga -e nisbatan bir biridan ajratishimiz mumkin kuchiga -e nisbatan qanday ajratamiz kuchiga -e nisbatan ajratishda -e ho'p demak bitta pilyus ikkita plyus yoki shunday pilyus sonlari bilan demak og'riq kuchiga -e, demak baho beramiz kuchi demak kuchliligi davomiyligi hammasi mana shu kuchini ichiga kirib ketadi ho'p demak a da bitta plyus nisbatan kuchsizroq da ikkita pilyus nisbatan kuchliroq da bitta pilus va a plyus bda esa bunda ham ikkita plus bo'ladi va e, e'tibor bergan bo'lsak mana shu b formada nisbatan eng kuchli bo'lgan og'riqlar mana shunda bo'ladi majburiy holatga sabab bo'lishi mumkin a bilan c unchalik kuchsizroq a b plyusda ea bunda kuchliroq bo'ladi og'riq e'tibor bergan bo'lsak og'riq xarakterlari deyarli hammasida bir xil ekan chunki bitta a'zoni kasalligi bo'lgandan keyin bir biriga o'xshash bo'ladi -ki kichkinagina jihatlaridan farqlanishi mumkin agar ularga har biriga alohida e'tibor beraman deydigan bo'lsangiz e, man javob beraman mana shu kasallikni differensiya qilishda juda ham qiynalasiz davom etamiz do'stlar eng zo'r eng zo'r klinik belgilardan biri bu bo, zarda bo'lish mana shu zarda bo'lishga qarab turib ajratish judayam demak aktual hisoblanadi a turda zarda bo'lishi bo'ladimi demak kuchsizligi yoki kuchsizligiga nisbatan aytaylik do'stlar a turda zarda bo'lish bo'ladimi deydigan bo'lsak zarda bo'lish bo'lmaydi ya'ni a xillar gidriya bo'ladi bu joyda paretal hujayralar demak funksiyasi buziladi zarda bo'lish bu xlorid kislotani miqdoriga bog'liq to'g'rimi mana shu xlorid kislotani miqdori a turda qanday bo'ladi deydigan bo'lsak a turda demak bu narsa pasayadi pasayadi demak bo'lmaydi deydigan bo'lsak ham bo'ladi minus endi ba'zi o'rinlarda bo'ladigan bo'lsa va mana bo'larkanu domla siz adashibsiz demanglar chunki a, a turda zarda bo'lish holatlari deyarli kuzatilmaydi pasayadi b turdachi b turda ko'tariladi va ko'tarilganda ham b turda bir ikki uchta plyus deb aytadigan bo'lsak bo'laveradi chunki eng kuchlisi mana shunda bo'ladi s turdachi s turda ham ko'tariladi faqat bitta plus, ikkita plus. a va b turdachi a va b turda ham pasayadi lekin mana minus deb qo'yyapmiz demak e'tibor bergan bo'lsak mana shu o'rinda mana shu o'rinda b turdagi gastrita bo'lara ekan hamda s turdagi gastritda zarda bo'lish bo'lar ekan va a va bilan A va B da, ya'ni aralash formada bularda nima bo'lar kan demak zarda bo'lish belgilari yo'q ekan yani. mana do'stlar yanayam osonlik bilan o'zlashtirib olyapmiz bular ichida lekin eng demak zarda bo'lish yuqori bo'lishi demak b turda bo'lar ekan mana shu o'rinda yana bitta narsani aytib o'tib ketishimiz kerak b turda aksariyat holatlarda demak kasallik qo'z'imagan vaqtda ham ba'zi ba'zi o'rinlarda remissiya davrida dietani buzilishi hisobiga shu zarda bo'lish dispeptik holat sifatida bemorlarda demak namoyon bo'lishi mumkin zarda bo'lishni kimdir jig'ildon qaynashi deydi kimdir shu to'sht ortida demak yonish hissiyoti bo'lyapti deydi ba'zi o'rinlarda zarda bo'lish kekirish bilan birgalikda kelib qoladi shu kekirish bilan zarda bo'lish bitta narsa emas do'stlar bitta narsa deb tushunmanglar demak mana shu o'rinda zarda bo'lishni judayam osonlik bilan bir biridan nima qilyapmiz differensiatsiya qilyapmiz davom etamiz do'stlar ho'p <coughs> ana endi yana o'sha yuqoridagi demak a tur gastrit b s va aralash formadagi gastritlarni differensiatsiya qilyapmiz ko'ngil aynish qayd qilish mana shu differensial diagnostika uchun muhim bo'lgan belgilardan biri demak gastroenterologik kasalliklarda dispepsiya holati bo'lishi tabiiy holat endi yani dieta de buzilgandan yani, keyin albatta ui bemorda ko'ngil ko'ngilaynish ba'zi o'rinlarda qayt qilish bo'lishi mumkin ho'p ana endi mana shularni farqini ko'ramiz a turda ko'ngil ko'ngilaynish qayt qilish bo'ladimi albatta bo'ladi plyus yozamiz b turda bo'ladimi albatta bo'ladi hammasida s turda bo'ladimi albatta bo'ladi a u bunda ham bo'lishi mumkin hammasida bo'lishi mumkin ana endi farqi nimada deydigan bo'lsak farqi mana shu s gastritda do'stlar safro qayd qilish holatlari kuzatiladi demak safro demak safro qayd qilish holatlari kuzatiladi va qolganlaridachi deydigan bo'lsa qolgan hammasida ovqat massasi faqat shu ovqat massasi demak bunda ham ovqat massasi demak bunda ham kechirasizlar ovqat massasi bo'ladi qolganlarida mana shu ham ovqat massasi bo'lsada lekin bunda safro qay qilish holatlari nisbatan ko'proq bo'ladi demak bular ko'ngillanish qayt qilishga qarab turib mana shu sgastritni bir muncha farqlab olsak bo'lar ekan qabziyatchi do'stlar ana endi mana shu o'rinda bir narsani e'tiborga olaylik qabziyat bu ichaklarda ketadigan jarayon albatta oshqozonni sekretor uh, faoliyati ham bir muncha demak qabziyatga sabab bo'ladi masalan shu sekretor funksiya pasasa yoki oshsa albatta ichaklardagi holat ham bir muuncha o'zgaradi lekin man yana bir narsani aytib o'tib ketishim kerak dastlarda alohida gaplashdik bu qabziya diareya holatlari bular endi klassik belgi bo'la olmaydi gastritlar uchun bularda demak parallelnо ichaklardagi balki mikroflora yoki boshqa turdagi o'zgarishlar ham uchrayotgan bo'lishi mumkin chunki biz doim darslarimizda aytaman demak kasalga yuqoridan qarashimiz kerak demak bizni oldimizga klassik kasallar kelmaydi ya'ni именно shu bitta belgi bilan kelmasligi mumkin shuning uchun bu qabziyat yoki diareya ya'ni ichdi buzilishiga biz butun fokusimizni qaratmasligimiz kerak bo'ladi lekin bir muncha demak farqlari bor kelinglar qabsiyatni darajasi qanday bo'lishi mumkin a turdagi gastritda bo'lishi mumkinmi da bo'lishi mumkin bitta plyus bda ham bo'lishi mumkin sda ham bo'lishi mumkin lekin multifokal gastriti demak uchta deyapmiz demak ko'proq bunda bo'ladi diareyachi diareya do'stlar endi masalan ovqatlanish ratsioni masalan buziladigan bo'lsa haqiqatdan ham dieta yoqmaydigan nimadir ovqat yeb qo'ygan hattoki bda ham ada ham sda ham do'stlar mana shu diareya belgilari bo'lishi mumkin bu tabiiy holat demak mana bu diareyaga qarab turib ham bir biridan differensiyasi qilmaymiz lekin hammasida bo'lishi mumkin umuman dietaga bog'liq bo'lgan holatda hammasida demak yoki mikroflorani buzilishi hisobiga hammasida demak bu joyda demak nima bo'lishi mumkin diareya bo'lishi mumkin demak shuning uchun bunda ham bitta plyus yozamiz b ham bitta plyus bd ham bitta plyus lekin mana bu a plyus bn demak uchta plyus yozyapmiz demak mana shu ich buzilishi ish buzilishi hukmronlik qilar ekan mana shu kasalda ko'proq bo'lar ekan chunki haqiqiy atrofik gastrit bo'lganligi uchun davom etamiz meteorizm meteorizm ya'ni qorin dam bo'lishi yoki g'uldirashi deysiz bu ham barcha gastritda bo'lishi mumkin kechirasizlaru masalan oddiy ovqatlanish ratsioningiz buzilib qolganda sizda ham qorningizda dam bo'lish bo'lishi no? mumkin to'g'rimi hurmatli tinglovchi bo'lishi mumkin shuning uchun voy meteorizm bo'lar ekan mana bu gastritda deb ketib qolmaslik kerak o'tlab ya'ni xoslamaslik kerak lekin e, buni ham darajalari bor kelinglar masalan a turda bitta plyus bda bitta plyus sda bitta plyus lekin mana bu multifokal pangastrita nisbatan kuchliroq bo'ladi meteorizm holatlari ishtahani buzilishi e, do'stlar demak ishtaha holatlari ishtaha holatlari demak mana shu to'rttala gastritda turlicha kelthishishi mumkin albatta bu ham do'stlar demak dietaga bog'liq yoki bemorni da, qachondan beri kasal bo'lganligiga bog'liq yoshi jinsi barchasiga bog'liq bo'ladi shuning uchun mana juda ko'p kasalliklarda ishtaha tushadi shuning uchun mana a turda ishtaha tushadi b turda ishtaha oshishi ham mumkin tushishi ham mumkin nimaga deydigan bo'lsak chunki bu xlorid kislotani miqdoriga bog'liq sekretsiyaga bog'liq giperatsit bo'lgan holatlarda ishtaha mana shunday o'zgarishi mumkin c turda pasayadi demak a plyus bda ham pasayadi mana shu o'rinda demak b, b gastritda de ozgina farq bo'lar ekan do'stlar ho'p davom etamiz yana o'sha tepadagi demak to'pda gastrit atur b s a plyus b diqqat qilib qarab turinglar qisqagina qoldi xolos videomiz ana endi til rangi qanday o'zgaradi til rangi ham nisbatan muhim mana shu til rangi demak bevosita har darsda gapirganmiz til bu demak gastroenterologik traktda demak qanday muammo bo'ladigan bo'lsa o'shani ko'rsatib beruvchi bitta mezon geografik karta hisoblanadi tilni holati demak a turda demak laklangan bo'ladi laklangan bo'ladi nimani hisobiga deydigan bo'lsak b o'n ikki yetishmovchiligi hisobiga laklangan bo'ladi b turda demak oq karash bularda endi dastlabmiza gaplashgan bo'lsak ham baribir s turda ham oq karash karash bo'ladi a plyus b ham karash bo'lishi mumkin ham laklangan bo'lishi mumkin laklangan va bitta narsani inobatga olishimiz kerak demak mana shu til belgilari ham ya'ni bir muncha muhim lekin yopishib olmaymiz bitta til belgisini o'ziga va undan tashqari mana shu a plus bda e'tibor bergan bo'lsak til so'rg'ichlarini demak til so'rg'ichlarini demak atrofiyaga uchrashi atrofik holatlarni ko'rishimiz mumkin bo'ladi do'stlar atrofik holatlarni ko'rishimiz mumkin nisbatan muhim bo'lgan e, belgilardan biri hisoblanadi bu ham ho'p animiya belgilari do'stlar e, <coughs> bundan oldingi darsimizda surunkali gastritlarda demak animiya belgilari qanday paydo bo'lishini ko'rgan edik yana bir narsani inobatga olishimiz kerak man sizlarga leksiyalarga ham leksiyalarda ham tushuntirib berdim animiya belgilari mana shu kasalliklar hisobiga ham paydo bo'lishi mumkin yoki umuman olganda hozir demak globallashuv zamonida animiya faqat gastrit hisobiga kelib chiqmaydiyu to'g'rimi masalan gastriti yo'q odamlarda ham animiya judayam ko'p sifatli ovqatdan ovqatlanmaydi boshqa stress omillar sabab bo'lishi mumkin umuman sabab ko'p shuning uchun animiya belgilariga qarab turib bir biri bilan ajratmanglar iltimos to'g'ri patogenetik nuqtai nazardan paydo bo'lishi mumkin lekin hammasida uchrashi mumkin animiya masalan yuzta odamda hozir tekshirtirsangiz hozirgi zamonda ellikta oltmishtasida animiya bor bu degani man animiya bila, bilan a bilan b ni ajrataman deb ketib qolmanglar juda yam oson qaranglar patogenetik nuqtai nazardan ko'radigan bo'lsak a turda a turda demak b o'n ikki yetishmovchilik animiyalari paydo bo'lishi mumkin qolganlarda ham demak animiya belgilari bo'ladimi b turda albatta bunda ham bo'lishi mumkin s turda bo'lishi mumkinmi bunda ham bo'lishi mumkin a plyus b bo'lishi mumkinmi albatta bunda ham bo'lishi mumkin demak do'stlar animiya belgilari hammasida bo'lishi mumkin birinchi daraja bo'lishi mumkin ikki yoki uch bo'lishi mumkin ana endi mana shu o'rinda yana bir alohida narsani ta'kidlab o'tib ketish kerak hop kasal keldi davolayapsiz mana shu davolayotgan vaqtinizda parallel holatda shu animiyasiga qarshi bo'lgan dorilarni ham yozib ketib qolmang birinchi mana shu gastritni chiroyli qilib davolang davolab zo'r qilib davolaganingizdan keyin keyin anemiyani yoki boshqa gipovitaminoz holatlarda korreksiya qilishingiz mumkin mana shu o'rinda mana shu a plus b aytishimiz kerak gipovitaminoz holat ko'p bo'ladi gipovitaminoz holat ko'p bo'ladi stomatit belgilari stomatik belgilari bu narsani man darsda ham tushuntirdim demak og'iz atrofida yarachalar bo'lishi og'iz ichida demak atrofik jarayonlar bo'lishi mana shu apilus da nisbatan ko'proq bo'ladi yoki milklar qonashi tilda tish izlari bo'lishi va hokazo ana endi kakeksiya kakeksiya demak bu demak kam ovqatlanish hisobiga paydo bo'lishi mumkin yoki yani zo'r ovqatlanyapti lekin gastroenterologik traktda qandaydir muammo bor gastrit bor yara bor entrit nimadir bor aytaylik mana shu omillar hisobiga ham demak kaeksiya bo'lishi mumkin demak kafeksiya ham uh, bevosita juda ko'p kasalliklarda bo'ladi demak a tur hisobiga ham kafeksiya bo'lishi mumkin bda ham kafeksiya bo'ladi sda ham va mana shu a plyus bda nisbatan ko'proq kakeksiya holatlari kuzatiladi terisi demak terida qanday farq bo'lishi mumkin terida demak barchasida o'zgarish deyarli bir xil bo'ladi nima uchun chunki tasavvur qiling oshqozonda muammo bo'lgandan keyin ichaklarda ham albatta muammo bo'ladi bu degani o'sha tashqi muhitdan yaxshi sifatli ovqatlanganingiz bilan ham u narsa parchalanyaptimi so'rilyaptimi soril degan nima bor savol tug'iladi mana shu savolga javob tariqasida demak organizmda boshqa jarayonlar kelib chiqishi mumkin demak zo'r ovqatlanyapsiz muammo bor sizda bu degani yaxshi so'rilmaydi va natijada kerakli nishonli a'zolarga demak kerakli moddalar yetib bormasligi mumkin xususan terida de, demak mana shu narsani o'z aksini topadi masalan teri quruqlashib qolishi mumkin tabiiy holat demak teri quruqlash hammasida uni quruqligi holat quruqligi bo'lishi yoki bemorlarda demak asteinevrotik sindromi bo'lishi ko'proq b bilan aplus b bo'ladi sindrom demak terlash yoki dermografizm holatlari teri quruq bo'ladi ä, ya'ni bunda animiya belgilari gipovitaminoz holatlari hisobiga terida de, demak mana shunday o'zgarishlar bo'lishi mumkin ana endi do'stlar yana birnarsa, deme, bir narsa demak qon tahlillari orqali bir biridan farqlasa bo'ladimi masalan qon tahliliga qarab turib aytaylik leykositoz ertaasa cho'kishsizlik yo'q qon tahlillariga qarab turib biz differentsiatsiya qila olmaymiz deyarli o'zgarish yo'q ho'p ana endi bakterial tekshiruv hisobigach albatta bo'ladi bakterial degani demak bu hash piloriy piloriy bakteriyalari <coughs> ana endi bir narsani inobatga olaylik u autoimmun bo'ladimi b turi bo'ladimi s turi bo'ladimi a plyus b bo'ladimi unda demak oshqozonda normada h hashpilori bor to'g'rimi bakteriyalar bor ana endi bularga qandaydir omillar ta'sir etsa albatta mana shu hash ior ham qo'shimcha ravishda demak ta'sir qilishi mumkin bo'ladi do'stlar mana shu narsani yaxshilab bilib olinglar demak bu demak mohiyatini anglash bo'ladi kasallikda de, demak u auton bo'ladimi s tur bo'ladimi kasallik paydo bo'ldimi hash pilori uchun demak mm, zo'r muhit bo'ldimi ta'siri uchun albatta mana shu hash pilori zararlaydi zararlaydi oshqozonni bu degani demak hammada hash bor muhit bo'lishi bilan srazu nima qilishi mumkin ta'sir ettirishi mumkin <coughs> ana endi bu joyda hashpilo ya'ni mana shu bakteriyani titri uni ko'pligi yoki kamligiga qarab turib biz lecheniya qilishimiz mumkin demak ko'radigan bo'lsak a, a turda bo'lishi mumkinmi mu? bo'lishi mumkin bitta pilyus bda bo'lishi mumkinmi albatta bo'ladi bir ikki uch uchta pilyus s turda bo'lishi mumkinmi mu? bo'lishi mumkin bo'lishi mumkin bo'lishi mumkin deyapmiz lekin eng muhimi biz mana shu o'rinda b gastritni olar ekanmiz hash pilorini titri juda yam yuqori bo'ladi mana shu titrga nisbatan qarab turib biz hattoki davolash taktikalarini ham olib borishimiz mumkin bo'ladi do'stlar demak do'stlar mana shu to'rtta tipni bir biridan asosiy farqlari mana shulardan iborat ana endi mana shu to'rttala tipni mana man hozir sizlarga differensiatsiya qilib beryapman bundan oldin surunkali gastritlarni ko'rgan edigiz o'shanda ham chalkashlik bo'lyaptimi albatta bo'ladi chalkashlik shuning uchun mabodo siz gastroenterolog bo'lmaydigan bo'lsangiz gastroenterolog bo'lmaysiz aytaylik man sizga qulayroq bo'lgan yana bitta differensiatsiyani beraman oson bo'lgan differensiatsiya bu qanday bo'ladi demak biz jami surunkali gastritlarni to'rtta tipga a b C va a plyus b to'rttaga ajratdikda mana shundan qiynalyapmiz Men sizlarga ikkitaga katta ikkitaga ajratib beraman hozir mana shuni batafsil bilan gaplashamiz Xo'p, demak surunkali gastritlar Xo'p, to'rtta tip bor deyapmiz Xo'p, a tur b tur C tur a plyus b hop kelinglar bularni demak sinonimlarni ko'ramiz a tur nima degani a bilan a to'g'ri keladi nima degani autoimmun autoimmun hop autoimmun demak a bilan a bilan a nima kelyapti to'g'ri kelyapti b turchi b tur demak bakteriyaga bog'liq juda yam oson demak bakterial b tur bakteriyaga bog'liq bakteriyaga bog'liq hop s turchi kemistriy demak kimyoviy moddalar kimyoviy moddalar hisobiga -e bo'lishi a plyus bchi a plyus b -de. demak bu ikkita ham a gastrit ham b gastrit birgalikda kelganligi uchun aralash endi bundan tashqari boshqa gastritlar ham bor deganmiz surunkali gastritlar ezanofilli, Uh, giportrafik va boshqa turdagi mana do'stlar sinonimlarda davom etamiz do'stlar ana endi a tur autoimmon bo'lganligi bilan qanaqa uh, gastrit deydigan bo'lsak atrofik gastrit demak atrofik gastrit Xo'p, b turchi neatrofik neatrofik ya'ni ne atrofik bo'lmagan s turchi bu ham neatrofik neatrofik a plus bchi albatta bu atrofik davom etamiz hop <coughs> a plus uh, kechasi a turda davom etamiz yana qanaqa nomlashimiz mumkin hop nomlashimiz mumkin buni demak gipoatsit albatta atrofik bo'lgandan keyin u joyda paretal hujayralar atrofiyaga uchraydi natija xlorid kislota kam shuning uchun gipoatsit <coughs> gipo ho'p neatrofikchi albatta bunda hali atrofiga uchamadi xlorid kislota ko'p bo'ladi giper giper atsit hop neatrofikham bu ham giper ho'p atrofikchi bu ham gipo demak a ga o'xshash gipo asit mana do'stlar qaranglar sinonimlarini ko'ryapsizlarmi har xil nomlash mumkinda ho'p davom etamiz yana bularda davomi bo'lishi mumkin bu qanday deydigan bo'lsak ayniqsa a plyus bda bunda ya'ni aralash formada multifokal pangastrit deyishingiz mumkin demak multifokal multifokal pangastrit ya'ni aralash bo'lganligi uchun demak multifokal pangastrit deb ham atasak bo'ladi mana do'stlar qaranglar hozir mana shu joyda mana shu yerda sizlarni diqqatlaringni tortayotgan narsa nima diqqatlaringni tortayotgan narsa man aniq bilaman mana shu joyda demak atrofik yoki neatrofik deb bo'lish e? yoki gipatsid yoki giperatsid deb bo'lish mana shu o'rinda ko'radigan bo'lsak ko'radigan bo'lsak demak a bilan a va a bilan hop a a plyus b borku aralash gastrit mana shu ikkala gastrit bir biriga o'xshash ekan nimaga deydigan bo'lsak bu ham atrofik ikkalasi ham to'g'rimi ham nima gipoatsit gipo hisoblanar ekan ho'p keyingisi ikkita o'xshash bir biriga o'xshash bo'lgan qaysi ikkita bir biriga o'xshash b gastrit b va s gastritlar nimaga deydigan bo'lsak bular neatrofik neatrofik ya'ni atrofik emas bular neatrofik hamda qanaqa giperatsid giperatsid nimaga qarab bularni ajratyapmiz deydigan bo'lsak bu joyda ko'proq xlorid kislotani nimasi na miqdoriga qarab turib bir biridan nima qilar ekanmiz ajratar ekanmiz mana juda yam oson do'stlar demak a hamda a va b ikkita gastritlarda demak bir biriga o'xshashi joyi atrofik hamda gipatsit bo'lishi b hamda s gastritlarda bir biriga o'xshash joyi neatrofik giperatsit bo'lishi yoki bu joyda do'stlar yoki degan so'z bor yoki atrofik deb qo'yishingiz mumkin diagnoz bo'lsa atrofik gastrit surunkali atrofik gastrit surunkali gipatsit gastrit yoki surunkali neatrofik gastrit surunkali giperatsit gastrit deb diagnoz qo'yishingiz mumkin mana do'stlar man sizlarga tavsiyam mana shu ikkita katta guruhga bo'lib olib o'rganishingiz tavsiya etiladi do'stlar atrofik neatrafik gipotsit yoki giperatsit ana endi do'stlar bularda ə, biz e'tiborga olishimiz kerak bo'lgan narsa nima deydigan bo'lsak mana shu xlorid xloridiso miqdori xlorid kislotani miqdoriga qarab turib biz bittada ajratib olsak bo'ladi har qanday demak surunkali gastritni ikkita katta guruhga bo'lib oldim demak surunkali gastritlarni ikkita katta guruhga bo'lib oldik demak gipoatsitlar gipoatsitlar va giperatsitlar ho'p bularda qaysi belgiga qarashimiz kerak albatta xloro kislota miqdori demak zarda bo'lishini qaraymiz gipoatsitda qanaqa bo'ladi albatta zarda bo'lish bo'lmaydi giperdachi zarda bo'lish bo'ladi yuqori bo'ladi mana do'stlar juda yam oson demak biz yuqorida to'rtta gastritlarni differensiatsiyasini ham o'rganamiz gastroenterolog bo'ladigan bo'lsangiz ularni har birini tekshirishingiz kerak qon tahlillari immunoglobulinlar barcha tekshiruvlar o'tkazilgandan keyingina siz yakuniy xulosa berishingiz mumkin albatta bu vaqt va bemordan pul talab etiladi ya'ni bu diagnostika markazlariga boradigan bo'lsa albatta har bir tekshiruv pul hisoblanadi ana endi man sizlarga oson variantini beryapman oldizga bemor kelganda keyin siz gastroenterolog bo'lsangiz ham yoki ko'pincha endi gastroentrologlar oxirigacha borishga harakat qiladi lekin ko'p gastroenterologlar ham gipoatsit giperatsit deb qo'yadi shuning uchun mana shu videoni ko'rayotgan hurmatli talaba iltimos qilaman sizlardan mana shu differensiatsiyadan foydalaning davolash taktikasi ham juda oson bitta mana shu siz zarda bo'lishiga qarab turib bemalol ajratib olasiz mana shu zarda bo'lishiga qarab turib chunki mana bularda demak a plyus bda birinchi ko'rgan gastritlarimizda zarda bo'lish demak zarda yo'q bo'lmaydi zarda bulardachi demak zarda bo'lish juda yam yuqori bo'ladi giperatsit bol. bo'ldi bo'ldi demak mana shu zarda yo'g'i a ga ham kiryapti a pyus b ga ham kiryapti b ga ham kiryapti sga ham kiryapti ko'ryapsizmi siz tepadan ko'rib yana ham kattaroq nima qilyapsiz differensiyatsiya qilyapsiz mana shu differensiyani sizlarga tavsiya qilaman aytishingiz mumkin giperatsit gastrit bor gipoatsit gastrit bor man qanaqa qilib ikkala bemorni ajrataman siz anamnez orqali bemorda zarda bo'lish yo'qmi zarda bo'lish yo'qmi bo'ldi u demak gipo ya'ni bemorda zarda bo'lish bormi demak u giper bemorda zarda bo'lish yo'q demak u atrofik chunki gipo atrofik u zarda bo'lish yo'q u zarda bo'lish uchun nima kerak bez kerak bez atrofiyaga yani. uchragan ho'p bemorda zarda bo'lish bor demak u neatrofik nimaga hali bezlar atrofiyaga uchramadi u sekretsiya bajara oladi ana endi bundan tashqari do'stlar bundan tashqari fgds orqali ham bir biridan differensiatsiya qilamiz mana birinchisini ko'raydigan bo'lsak mana birinchisi bu demak atrofik gastrit mana ko'radigan bo'lsak atrofiyaga uchragan atrofiyaga uchragan va уje yupqalashish demak oqarish belgilari bor atrofik bular esa ikkinchisi demak eroziv eraziv gastritlar Xo'p, mana bu gastritni ko'radigan bo'lsak polip полипозный gaстрit mana poliplarni ko'ryapsizlar do'stlar gastrit Xo'p, mana buni ko'radigan bo'lsak ham gigant ha? Eh? demak bu uh, demak gipertrofik gastrit FGDS eng yakuniy xulosani beradi do'stlar va mana buni ko'radigan bo'lsak kattani bu giperatsid. Giperatsid. giperatsit demak giperemiya belgilari bor ko'rib turganingizda, mana uh, giperemiya belgilari bo'lishi mumkin hmm? va burmalar soni ham nisbatan ko'p yuqori Xo'p, do'stlar biz maslaga tavsiya ham, biz shunday narsa qilishimiz kerakki klinik belgilarga tayanamiz gap bo'lishi mumkin emas ana endi bizni qilishimiz kerak bo'lgan keyingi ish albatta bemorlar demak fgds qilish demak mana shu endoskopda ko'ramiz gap tamom bittada ajratib olamiz u joyda atrofiya bormi atrofiya yo'qmi gipomi gipermi hammasini mana shu fgds orqali aniqlasak bo'larekan yani juda osonmi albatta oson yuqoridagi klinikaga tayanasiz qilasiz bakteriologik tekshiruvlar bilan hashbilorni aniqlaysiz va natijada do'stlar sizlar bemalol nima qilishingiz mumkin differensiatsiya qilishingiz mumkin bo'ladi do'stlar mana sizlarga do'stlar demak qisqachagina differensiatsiyasi mana shu o'rinda yana bir narsani aytib o'tishim kerak har qanday gastritlarni demak davolash taktikasini ko'rar ekanmiz birinchi o'rinda qilishimiz kerak bo'lgan narsa bu dieta hisoblanadi dieta hisoblanadi dietada endi bitta fari bor mana bu joyda atrofik bu joyda neatrofik neatrofik bo'ladigandan keyin mana shu yerda farq bor dietasida qanday farq bor deydigan bo'lsak atrofikda demak qo'zitish kerak qo'zg'atish nimani qo'zg'atish deydigan bo'lsak shilliq qavatlar bundachi pasaytirish kerak nimaga chunki bunda o'zi sekretsiya yuqori demak mana shunda ziravorli mahsulotlar ziravor mumkin mumkin ziravor bularga ziravorli mahsulotlar mumkin emas nimaga deydigan bo'lsak chunki bularda nima sekretsiya yo'qor bularda ziravorlar turli xil mahsulotlar berib demak qitiqlab oshqozon sekretsiyani bu joyda секретцияi nima qilishimiz kerak amalga oshirishimiz kerak bo'ladi ikkinchi narsamiz nima hammasida og'riq bo'ladi demak hammasida og'riq bo'ladigan bo'lsa demak spazmolitik berishimiz mumkin spazmolitik berishimiz mumkin spazmolitik berayotgan vaqtimizda demak uch kun yoki besh kungacha berishimiz mumkin mushak orasiga yoki tomir ichiga demak platfilin platfilinni qilishingiz mumkin noshpa ukollari ushbu ukollarni demak qo'llashingiz mumkin bo'ladi keyingisi do'stlar keyingisi mana shu o'rinda bu hammasiga bir xil ketyapti mana shu o'rinda farq qiladi demak zarda bo'lish belgisi zarda bo'lishda demak bilamiz bitta dori bilan ifodalayapman demak hashik blokator bor proton nasos ingibitorlari bor antatsitlar bor atrofikda mumkinmi mumkin mü? emas nimaga chunki o'zi bunda yo'q ya'ni o'zi zarda bo'lishi yo'q o' sekretsiya yo'q bunda alohida aytyapman mumkin emas demak har qanday turdagi demak o'sha kislotalikni kamaytiruvchi moddalar atrofik uchun mumkin emas bundaychi bundachina albatta mumkin bunda demak besh kun o'n kungacha demak kasallikni de, holatiga qarab turib ajratib olishimiz mumkin demak keyingi belgimiz ko'ngil aynish qayd qilish ko'ngil aynishi qaytd qilish qayt holatlari qayt kuzatilishi mumkin tez yozyapman do'stlar ko'ngil aynish qayd qilish bo'lsa hammasiga demak serukal serukal qilishimiz mumkin yoki buyurishimiz mumkin va hokazo hop undan tashqari do'stlar bemorlarda biz qilishimiz kerak bo'lgan narsa hop har qanday demak gastroenterologik bemorlarga undan tashqari biz tavsiya etamiz gastroprotektorlar demak denol pre preparatlari yoki rebagit rebagit preparatlarini tavsiya qilamiz yigirma kun o'ttiz kungacha har qanday gastritda nima qilish mumkin qabul qilish kerak bo'ladi sto o'sha yerda sitoproteksiyali xossasini namoyon qilish maqsadida undan tashqari do'stlar atrofik gastritlar uchun atrofik gastritlar uchun bularga demak meda suyuqligi berishimiz mumkin meda shirasi tabiiy meda shirasi berishimiz mumkin chunki bularda nima sekretsiya kam ekvin berishimiz mumkin ekvin berishimiz mumkin atsidin peptin berishimiz mumkin atsidin atsidin pepsin nimaga deydigan bo'lsak bu chunki bunda atrofiya bor biz stimul berib u narsani nima qilishimiz kerak oshirib berishimiz kerak bo'ladi bu atrofiklar uchun xos neatrofiga kerak bo'lmaydi do'stlar ana endi yana qanday belgilar bo'lishi mumkin masalan animiya belgilari bor deyapmiz tepada animiya yuqorida aytdim animiya bo'ladigan bo'lsak kasallikni davolagandan keyin kasallikni davolagandan keyin qanday uh, atrofik e, atrofik atrofi kim bo'lishi nima bo'lishidan qat'iy nazar davolangandan so'ng demak u narsani korreksiya qilishingiz mumkin bo'ladi ho'p undan tashqari do'stlar bemorlarda yana uchrovchi klinik belgilardan biri demak qabziyat bo'lishi mumkin masalan qabziyat umuman ichda buzilishi qabziyat bo'ladimi diareya bo'ladimi diareya qanday o'sha ketaveradi masalan qabziyatda aytaylik diareyada ham ikkalasi ham aytaylik mikroflorani yaxshilovchi dorilar mikroflora flora uchun masalan laktafiltrm deyishingiz mumkin laktaji deyishingiz mumkin lineks deyishimiz mumkin yoki mana shu qabziyatni korreksiya qilish uchun pikalaks pikalak tabletkalari bu uchun esa diareyasi uchun masalan lapiramid bir martalik demak bular ishdi işte qatirish maqsadida lapiramid demak bu qaysi gastrit bo'lishidan qat'iy nazar do'stlar ketaveradi ya'ni aynan biz atrafia demaymiz demak ko'p gastritlarda demak biz nima qilar ekanmiz ko'proq biz, kopro, biz atrofik neatrofikka qarayotgan vaqtimizda mana shu atrofikda atrafik dmiz meyda shirasi ein asidin pepsin beramiz tepada endi zarda bo'lishda gaplashdik atrafikda ya'ni gipoatsitda biz omes yoki antatsitlar yoki shk blokatorlar абсолютно ishlatmaymiz nimaga chunki o'zi xlorid xloridsada kam do'stlar davom etamiz mana shu şovrundu... o'rinda demak antibakterial terapiya orqali davolash antibakterial terapiya demak hash piloriy uchun piloriy uchun bo'ladigan bakteriya bularda demak uchlik to'rtlik kabi sistemalari bor hash pilorin titriga qarab turib titriga qarab turib demak biz nima qilamiz antibakterial vositalardan foydalanishimiz mumkin bu hash pilori uchun eng yaxshi ta'sir etadigan antibiotik bu amaksatsilin amaksatsilinbaktr antibiotiklari kloritramitsin lritramitsin tabletkalari tetratsiklin bo'lishi mumkin yoki keyingisi metrinazol metrinozol nimalari antibiotiklari demak la metrinozol bularni demak bir donadan ya'ni amaksasilinni o'zi bilan klatramitsinni o'zi bilan tetratsiklinni o'zi bilan metrinozolni o'zi bilan ham davolasa bo'ladi lekin hashpioi titri ko'p bo'lgandan keyin ikkita antibiotikni birgalikda ishlatishimiz kerak masalan ham amaksasilin yozasiz aytaylik yetti kunga yetti kunga ham klorit yozasiz yetti kunga ya'ni ikkita antibiotik nima qilar ekan parallel holatda demak ichar ekan bemor yoki amaksasilin bilan amaksasilin bilan demak amaksasilin bilan mana bu metrindazolni birgalikda demak ikkalasi ham de demak yetti kundan yozib berishingiz mumkin og'ir holatlarda demak u narsa o'n kunga cho'zilishi mumkin o'n kunga cho'zilishi mumkin demak antibiotiklarni hashi titriga qarab turib bitta antibiotikni o'zini yozishimiz mumkin yoki ikkita antibiotik birgalikda yozilishi mumkin ko'pincha ikkita antibiotik birgalikda yoziladi nimaga deydigan bo'lsak chunki shu uh, yaraky kelgusida yarani paydo qilmaslik uchun va hasho titri ko'pincha qaysi gastritda b gastriti yuqori bo'ladi mana shunaqa holatlarda biz ikkita antibiotikni birgalikda qo'llashimiz mumkin ba'zi o'rinlarda do'stlar demak infuzion demak masalan infuziona llakasi of, of kabi ofladok kabi dorilar ham berishimiz mumkin bu buendi kerakli vaqtda demak metrindazol yoki solitsio metrin bularni ham qo'llashimiz mumkin lekin Uh, do'stlar bitta narsani inobatga olishimiz kerak ko'pincha mana shu yuqorida biz aytgan masalan amaksasilin bilan klartamisin berishimiz uh, yoki amaksatilin bilan metrinazol yoki klartramitsin bilan metrinazol mana shu ikkita antibiotik birgalikda birgalikda qo'llab qovvalab ketaveramiz tetratsiklin nima gapirmayapman chunki tetratsiklin nisbatan kamroq ishlatiladi zararli ta'siri boshqa antibiotiklardan ko'proq bo'lganligi uchun lekin buni ham ishlatsangiz muammo yo'q lekin ko'pincha mana shu standartlarda amaksatsiin klaritramitsin klartramitsin metrinazol kabi dori ko'proq ishlatiladi yetti kun ikkalasini bir vaqtni o'zida yoki o'n kungacha yozib berishingiz mumkin bularni do'stlar amitin terapiya kurslarimizda inshaalloh sizlar bilan yana alohida batafsil to'xtalib qanday dozada berilishini bafurjon gaplashamiz e'tiborlaringiz uchun rahmat agar mana shu videoni ko'rayotgan hurmatli tomoshabin Uh, siz agar ametim terapiya kursida ishtirok etmagan bo'lsangiz uh, mana shu differensiatsiya qilishga tushunishga bir muncha qiynalishingiz mumkin uh, bu tabiiy holat bu noqulaylik uchun uzr so'raymiz agar sizga kurslarimiz qiziqroq bo'ladigan bo'lsa albatta ametim terapiya kurslariga yoziling biz bilan birgalikda har bitta keysda qanday davolash taktikasi olib borilishini birgalikda o'rganing e'tibor uchun rahmat video yoqqan bo'lsa albatta liyk hamda kommentariyda o'z izohlaringni qoldiringlar